Menga eng katta siyosatimga dushman qilgan avvalambor Xorazm viloyati hokimi janob Ermanov kommentariya. Mana Ermanovga men tabrik so'zi yuboraman mana. Mana kommentariya senga va senga o'xshagan noinsoflaringa. Sen juda advokat bo'lib hokimni, shahar hokimni jinoiy javobgarlik tortamisan? Sen bosh vazirimizga iltimos qilding. Mana endi seni qilgan menga do'stliging. Mana bugungi chiqqan san to'g'ringda va meni siyosatim to'g'risida mana. Sen noinsof menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan sen qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Mana kommentariyni o'qi. S kommentariyami internet pользует отношение сноса недвижимости после премьера министр borganlardan keyin odamlar nima deyapti? Mana bugungi ertalab mana seni rasming, seni rasming yo'q bu yerda bosh vazir bilan prezident siyosatiga nalat deyapti. O'tirgan odamlaring, atrofingda yurgan odam, mana menga qilgan sizlarni 2 yildagi dushman. Uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib, yerga buzgandan foydami u noinsoflarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. Nima qilasan u pulni? Sen nima? Katta xolangi pulimi bu, minfindi puli. Yo, o'tirib qo'ygan joying bormi sen O'zbekistonga bittang noinsoflarni? Birovni ishdan olish bo'lsa, darrov advokat bo'lasan. Jinoiy javobgar tortish bo'lsa, darrov hammanga advokat bo'lasan. Buni men qanday o'qib kabinetda tinch o'tira olaman? Mana bugungi ertalabki menga bo'lgan taklif. Bering o'sha mana salomimni. Mana ikkinchi janob Qashqadaryoni vallomati bor bir. Ruziyev degan 5 yil qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan noinsof. Mana xizmatimizda rahbari borgandan keyin mana 19.01 avgustgacha Azizov borgandan keyin mana chiqqan hamma akkauntdagi hamma oliglar bitta jinning qarindoshi bilan aloqa butun dünyanı sharmanda qildi mani siyosatimni. O'zingni rayoning, o'zing hokim bo'lgansa, u qilaman, bu qilaman tayyor hokimni. Bitta odaming yo'qda, u Dehqonobodga tarmashasan taglikkilab. Mana seni qilgan menga do'stliging O'zbekistonning hozir ochiqlik, poklik, kecha kunduz uxlamay qilgan siyosatimga sen atrofingda o'tirgan hamma noinsoflarimga qilgan do'stliging. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingga birov buzsa. Noinsofman, kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Mana sani do'stliging janob Ruziyev. O'zingni o'sha rayonga hokim qo'yib yuboraman aytib qo'y. Mana bugun kommentariy internet pользует отношение сноса недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi noinsof Rishtonda. Shuncha pul berib, yaxshi nasrja qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bobot qishloq qilinglar deb. Mana sani menga do'stliging janob haligi G'aniyev degan vallomat. Atrofingdagi yurgan noinsoflar bilan mana hamma narsa mana sani rasmi yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internet. Hamma G'aniyevni gapi yo'q. Sen noinsof borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab biza buz deysa, buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. O'zingni kallangni buz. Men seni shuning uchun tarbiya qo'yurdimmi? Mana sizlarni qilgan do'stliklaring, mana sizlarni qilgan hamma sizlarga qosh qo'yamanda ko'zi chiqarib butun O'zbekistonni mana endi detskiy trud bor edi, detskiy trud yo'q. Hech bola qolmadi endi. Endi faqat O'zbekistonda hamma mana shu internet nima prezident topshiriq bergan buzish, odamlarni norizo qilish. Necha marta aytdim, noinsof, men Rishton bo'yicha ham senga shuncha pul berib aytdimki, Rishtonni yangi qilish kerak, rozi qilib qilish kerak deb. Janob G'aniyev tajribali hokim. Sizlar qanday qasr Ruziyev ikkovon xiyonatchisan. Mayli Ermanov kecha kelgan. Sen ikkovonchi. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga sen sizlarga bir topshiriq berish o'zi odam qo'rqadi. Nimaga sangiz saviyang yo'q, biliming yo'q, iliming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan. Shularni hammasini inobatga olib, albatta bugun mana men selektorda o'zim o'tkazganim umuman 4 ta sektorda ishini bosh vazir mana shu bir haftaning ichida yangi menga qaror taklif qiladiki 4 ta sektor ishlamayapti. Ikkinchidan mas'uliyat va javobgarlik yo'q. Uchinchidan
odamlarni men birinchi kundan aytayapman, odamni bugun rozi qilaylik. A sizlar o'zi rozi qilish og'da tursin, qilgan ishing hammasi norozilik. Hammasi norozilik. Shuning uchun mana eng katta bu kun tartibiga o'tishdan oldin eng katta masala bosh vazirimiz 4 sektor bo'yicha prezident qarorini tayinlaydi. Mas'uliyat va javobgarligi. Hamma yerda shu faqat Urgench, Urgench Ashxobod ko'chasi, mahalla Ashxobod, g'orat Urgench hamma internetda. Hamma yerda. Qashqadaryo, Navoiy. Mana к примеру город Навою в рамках программы по строительству социального жилья в 18 году было сдано 16 семиэтажных домов. Квартиры выдавались малообеспеченным жителям по льготным ипотечным кредитам. В январе застройщик и банк пересмотрели его условия, в связи с чем цена на двухкомнатные квартиры повысилась на 25 миллионов, трехкомнатные 47. Это вызвало возмущение среди владельцев квартиры и стало причиной коллективного обращения хакимият. Кабул, бу нима деген гап? Уганда нима бу? Бу нима яна ойин манга? Ассалому алейкум, мухтарам президент. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, ҳақиқатан ўтган ҳафта ҳолат бўлди. Биз мана шу шаҳардаги 10 ой бўйича дастлаб қурилишда биринчи нархини бервдик, шу иккинчи ўзини реал қарордан кейин нарх чиқканда шу масала келиб чиқди. Мухтарам Шавкат Мирзиёевич, мен узр сўрайман бўйича. Buni o'z joyida kelib to'rtta seti bilan arasini ochuvdik qishloq qurilish masalalari bo'yicha. Agar prezident siyosatini o'tkazaman deb qurilishni boshlagan bo'lsang, o'zingni oyligingdan to'lab bo'lsa ham odamlarni rozi qilib o'sha quruvchiga ayt, sen bir yil shunday qilgin, kelgusi yil og'ayni foydang bilan chiqasan deb. Darrov quruvching bir yilda boy bo'lish, mana Sirg'alida qanday gaplar chiqib ketdi. Men uy qurib mana sizlarda sizlarga o'xshagan noinsoflar bilan ishlaganim uchun buni butun O'zbekistonda butun dunyoga sharmanda qilyapti. Ermanov, Ruziyev, G'aniyev va shunga o'xshagan odamlar. Biz 2,5 yilda bergan pulimiz 30 yilda tadbirkorlikka bermagan pulimiz. Agar nima deydi, miqdorini olsak, ko'proq. Ko'proqda, ha? Undan ham ko'p. A xo'sh shunday ekan, buni natijasi iqtisodiyotda, buni natijasi odamlarning kayfiyatida, buni natijasi yalpi ishlab chiqarishda bo'lish kerak. A uni shu bergan kreditni 60% hali iqtisodiyotda o'zini ta'sirini ijobiy ko'rsatgan yo'q, janob Qo'chqori. Bu sani qip-qizil sani aybing. Qip-qizil sani aybing. Mana ertalab shu internetda o'qib tinchimadi hali bu. Shuning uchun Aripov bilan Nizamiddinovga topshirib, qaysi viloyat hokimini ishdan olishni taklif bering. Menga kerak emas. Men yana bir marta aytayapman. Bu siyosat bilan biz uzoqqa boramaymiz. Zo'ravonlik siyosati bilan, agar zo'ravonlik siyosati bo'lganda 30 yilda zo'r bo'lib ketardik biz. Bu madaniyatsizlik bu. Bizni hozir qilgan Ermanovni qilgan qilig'i, Ruziyevni qilgan xiyonati, xiyonat Ruziyev qilgan xiyonati. Uchovi internetga murojaat qilsin. Uchta hokimimiz Abdulla Imaj internetga Ruziyev ham, Ermanov ham va G'aniyev ham hammasi qanday qilib murojaat qilishini siz o'zingiz ayting. Butun elga aytsin, mani ahmoqligim uchun, mani xiyonatligim uchun O'zbekistonni unda o'ylamanglar. Men ahmoqman. Men xiyonat qilganman. Millat emas, mamlakat emas, davlat emas deb o'sha kerak bo'lsa butun blokerlarni hammasini yig'sin ular. Yig'sin blokerlarga o'zlari hisobot bersin.